بسم الله الرحمن الرحيم تقسيم الاسم الى نكرة ومعرفة اسمنا نكرة ومعرفة تقسم لنا شه. وينقسم الاسم الى نكرة ومعرفة اسم نكرة ومعرفة تقسم لنا فالنكرة ما لا يفخم منه معين كرجل وكتاب نكرة ديغان اسم إندن معين بر narsani tushunilmaydigan ismdir mana rojilun odam kitabun kitob bunda mana bizni ona tilimizda noaniq holatdagi ot ism deyiladi ya'ni rojilun deganda muayyan bir kishini tushunilmaydimasulu والمضاف والمنادى ma'rifi degani undan muayyan bir ismni tushuniladi bir narsani bu yettita navdir ya'ni muayyan deyilgani bir aytilganda muayyan o'zi eshituvchi va xitob qilingan tushunib turgan bir narsani tushuniladi bu yettita navda ekan mana zamirlar alam ism atoqli ism ishora ismlari mavsuli ismi aliflom bor bo'lgan labpzlik ismlar va mana shu yuqorida zikr qilingandan biriga izo muzof bo'lgan ism va yana munodo ammazama iru fahuva ana nahnu anta anti antumo antum antunna huva hiya huma hum hunna iyaya iyana iyaka <manyans> iyaki <manyans> iyakuma <manyans> iyakum iyakunna iyahu iyaha iyahuma iyahum iyaun ammo zemirlar bu men biz sen sen ayol sen ikkoving sizlar siz ayollar u u ayol u ikkovlari ular u ayollar yoki meni bizni seni sen xotinni siz ikkovingizni sizlarni siz ayollarni uni u ayolni u ikkovini u erkaklarni u ayollarni bularni e, zamir munfasil ya'ni alohida yozilib turuvchi ajragan zamirlar deb ismlanadi birinchi izohga qaraymiz zamir munfasil deganda de bu jumlani so'z boshida tushishligi durust bo'lgan zamirlar ammo muttasil yopishgan zamirlar bunday emas

biz yozdik degan katabda sen yozding yozdingdagi ta katab ti sen yozding katabu siz ikkovinga tumo katab tun siz yozdingdag tun katabtuntunna siz ayollar yozdingiz kataba bunda izohda kelgan mana huva zamir bekitilgan katabatda bu ham te alomatligi bunda hiya zamir deb bekitilgan katabada humo bekitilgan zamir va katabato bu yerda ham humo bekitilgan katabu yozdilarda vov ul ayollar uktubida uzmda anti bor yo muannaslik alomati mualmaslik alomatiallamakaktka allamuki kitobuki allamakum ktab allamakum kitabukum allamak kitabukuna menga ta'lim berdi meni kitobim deganda mana yo bu zamir bo'lyapti ammo bu yerdagi allamanidagi mana izohda kelyapti nun yoni saqlovchi nuni viqoya deb ismlanadi menga ta'lim berdi menga kitobim degandagi na senga ta'lim berdi seni kitobingdagi kb senga sen ayolga ta'lim berdi seni kitobingda ki siz ikkovingizga sizni ikkovingizni kitobingiz ta'lim berdi degand kumo sizga sizlarni kitoblaringiz ta'lim bergandi kum sizlarga siz ayollarga sizlarni kitoblaringiz ta'lim berdi deganda kunna allamahu kitabuhu allama allamaunga uni ta'lim berdi deganda hu u ayolga u uni kitob ta'lim berganda ha u ikkoviga u ikkalasini kitobi ta'lim berganda huma allamahum ularga ularni kitoblari ta'lim berganda hum u ayollarga u ayollarnin kitoblari ta'lim berdi degandauna bularni muttasil zamirlar deb ismlanadi izoh ana mutakallim gapiruvchini o'ziga bir kishiga erkak bo'ladimi ayol bo'ladimi nahnu bo'lsa bu bo biz gapiruvchilarni u bilan birga boshqa bo'lgang bu ham bir kishidan ko'p bo'ladimi ikki kishi yo ko'pmi ayolmi erkakmi baribir anta bu muhotab ro'parada turgan kishiga anti muhotab ayolga ro'parada turgan ayolga antomo bu muhotab erkakka ham ikkitasiga yo ayolga ham antum bu ro'parada turgan muhotab erkaklarga antunna muhotab ayollarga huva bu yo'q odam uchun u xiya yo'q ayol uchun xumo ikkita yo'q odamga yoki ikkita yo'q ayolga xum yo'q ay erkaklarga g'oyiblarga xunna g'oyiba ayollarga demak mutakallimga ikki ko'rinishda va muhotablar uchun besh ko'rinish g'oyiblar uchun besh ko'rinish bo'lara ekan hamma zmlar mana shu tartibda bo'ladi mutakallim va muxotabni zamirlari faqatgina aqllilarga xosdir ammo g'oyib zamirlari aqllilarga ham undan boshqalarga ham durust bo'ladi ishlatmoqlik magaram g'oyibdagi vo bilan xu zamr faqatgina erkaklardan bo'lgan oqil kishilarga xoslangandir ba shuning uchun aytib bo'lmaydi annuqudu suri pullar sarf qilindi ularni arboblar egalariga deb aytilmaydi to'g'ri aytish annuqudu suriali arbabiha pullar sarf qilindi o'zining egalariga deb suripatda muannas arbabihada muannas aytiladi

tasavvur qilib olishingiz sizga mumkin bo'ladi ya'ni munfasil zamir qandoq keladi muttasil qanday mutakallimga qanday xitobga qanday muhotabga g'oyibga qanday kelishligini kelishliginiammo alam buni atoqli ot ham deyiladi bizda bu bir ismiki ismlanganni biror bir qaina qorinaga muhtoj bo'lmasdan turin tayin qilishlik uchun qo'yilgan ismdir bu mana muhammad zaynab makka va hijoz shularga o'xshak demak shahar va insonlarning ismlari va ammasmul za vazihi vatani

allazi bir odamiyki vallati bir ayoliki vallazani ikki odamiki vallatani ikki ayoliki avallazayni nasb holati ikki odamiki avallatani ikki ayoliki vallazina ko'pchilik bu odamlariki vallati bu ayollariki va man bir kishiki mo nimiki chorasiz ya'ni lozim har bir mavsulani uning ma'nosini tayin qilish uchun undan keyin zikr qiladigan bir to'ldiruvchi jumla bo'lmoqligidan va buni sila amma al deyiladiammo unda aliflom bor ism u shunday ismiki unga aliflom kirib o'sha ismni ma'rifalikka ifoda qilib qo'ygan nahu al rojulu odam al kitabu kitob mana shu yerda al kirishi bilan bizni o'zbek til boyagi odam haligi odam yoki mana shu alif nomning bir qancha ma'nolari bor o'ziga qarab to'liq odam degan ma'nolarni ifoda qilib ma'rifalikni ifoda qilib qoladiv atoqli ismlarga ya'ni alam ismlariga aliflom kirmaydi magaram eshitilgan ya'ni arablardan eshitib kelingan yuzasidan bo'lsa kirishligi mumkin birinchi izohni so'zni orasida buni tushuntirib ketdik ikkinchi izoh ana shu mavsulalarga goho kof ya'ni zaga kof yopishadi yoki lom bilan birgalikda kof yopishadi mana zaka zalika deyish mumkin ana bu degan ma'noni beriladi va zani tani ula ilani o'ziga kofni o'zi yopishadi bunda zanika tanika ulaika deyiladi va goho tilka so'zi bilan ham ishora qilinadi ya'ni goho tilka deb ham ishora qilinadi uchinchi izo allazi birlik muzakkar ism uchun allati birlik muannas uchun allazani ikkilik muzakkar uchun allatani ikkilik muannas uchun allazina bu erkaklarni jamoati uchun allati ayollarni jamoati uchun man mo bular yuqorida zikr qilingan har birini ishlatiladi ya'ni birlikka ham ikkilikka ham jamga ham lekin albatta man aqlliklar uchun bo'ladi mo bo'lsa aqllilardan boshqa narsalarga ishlatiladi birinchi izoh aytasanki akrimillazi allamaka senga ta'lim berganni hurmat qil deganda mana allazi mavsula bo'lyapti akrimga maful bo'lib allamaka buni silasi pel poyil mafuli bilan allazini ma'nosini to'ldirib beryapti vallati allamatka shundoq ayaliki senga ta'lim berganni hurmat qil vallazayni allamaka ya'ni senga ta'lim bergan ikki kishini hurmat qil deganda mana vallatayna allamataka senga ta'lim bergan ikki ayolni valladina allamuka senga ta'lim bergan kishilarni vallati allamnaka senga ta'lim bergan ayollarni degangaa man allamaka bir kishiki senga ta'lim bergan mana man mavsula allamaka bu silasi bo'lyapti ma'nosini to'ldirib beradi a allamatka mana ayol kishiga ham ketadi ya'ni senga ta'lim bergan ayolni vahfaz mo taallamtahu ta yodlagin o'zing ta'lim olgan narsangni deganda ixfaz mana fe'l foil bo'lib mo mavsula taallamtahu bu silasi bo'lib ma'nosini to'ldirib beryapti ikkinchi izoh bu alam ismlarga alflom kirmaydi deganimiz mana al muhammad deb aytilmaydi al ali deb aytilmaydi faqatgina bu ismlarni ikkilik yoki muzakkarni salomat jam bilan jam qilinganda nakralikni ifoda qilib qoladida mana shunda aliflom kirishi mumkin misol muhammadoni ikki muhammad muhammaduna muhammadlar bo'lganda ana bularga kirishi mumkin va yana eshitilgan bo'lgan bo'lsa durust deyildi yuqorida naqlga binoan mana o'sha eshitilgan alam ismlardan al hasan al husayn al fazil al haris al nu'mon bularga ana o'sha kirish mumkin ammo buni ham o'zbek tiliga tarjima qilganda hasan husan deymiz goho ana oshxonalar boshqa joylarga bu juda qo'pol xato al muhammad yoki shunga o'xshagan alni qo'yib bir chiroyli ko'rinishimi uchun nomlarni qo'yishadi bu endi bo'lmaydi yoki ana shunday xatto khatta... yoki arab sportchilarini sharhlovchilar al qo'shib mana shundoq ismini aytishadi aytishadiammo yuqorida o'tgan ma'rifalardan biriga muzof bo'lgan ism bas u o'sha yuqoridagi ma'rifalardan biriga nisbat berilgan va ma'rifalikni kasb qilib qolgan ismdir nahu kitabi misol uchun mana mani kitobim bu zamirga muzoq bo'lib ma'rifa bo'ldi kitabu muhammadin muhammadni kitobi bu alam ismga muzoq bo'lib turib ana muhammadga kitobi nisbat berilib ma'rifa bo'lib qoldi kitabu haza buning kitobi deganda ishoraga muzof bo'lib turib ma'rifa bo'ldi biz bilan birga bo'lgan kishining kitobi deganda mana mavsulaga muzof bo'lib turib ma'rifa bo'ldik ustozning kitobi deganda aliflomlik ismga isam, muzof bo'lib ma'rifalikni kasb qildi g'ulamu ammo chaqirishlik bilan ma'rifa bo'lgan ism u bir ismiki nido qilish harfi nidodan keyin uni tayn qilishlikni qasd qilingan ismdir bu ey g'ulom deganga o'xshash mana ey g'ulom deb chaqirishlik bilan muayyan bir kishini chaqirganlikni qasd qilindida va ma'rifa bo'ldit misollar lil nakrati nakra ismga baytun uy bo'stanun bog' farasun ot qalamun qalam da'vatun siyohdon yadun qo'l varaqatun varoq aynun ko'z lil muarrafi bi al aliflom bilan ma'rifa bo'lgan ismga al baytu uy al bo'stanu bog' al farasu ot القلم قلم، الدوات سيخدن، اليد قول، الورقة ورق، العين كوز، السفينة كما، nahru daryomuarrai bil izopa bilan ma'rifi bo'lgan ismga baytukum sizning uyingiz bu'stani ibrohima ibrohimni bog'i farasu haza buning oti qalamullazijaa kelgan kishining qalami davatul katibi yozuvchining siyohdoni yedi mani qulim varaqati amirin omirni varaqi aynu tilka ana buning ko'zi kecha kelganlarning kemalari degandagi mavsulaga izofi bo'lib nahrun nil nil daryosi deganda aliflomlikka izofi bo'lgan misol lil muarrafi bin nidai nido chaqirishlik bilan ma'rifa qilingan ya rajulu ey odam ya g'ulomu ey g'ulom ya saqou ey suv beruvchi sug'oruvchi ya huziyu ey aravakash ya shurtiyu ey politsaychi أمرين مشق أين النكرات وأنواع المعارف في هذه الإبارات بو إبارل دجاجه لارنين ومارفل ناولنتا ينقل. أوصى علي بن أبي طالب جيشه فقال لا تقاتلو اعداكم حتى يبداوكم فإنكم بحمد الله على حجة وترككم إياهم حتى يبدأوكم حجة أخرى لكم عليهم. ali ibn abi Talib o'zlarining askarlariga vasiyat qildilar bas aytdilarki dushmanlaringiz bilan jang qilmang hatto sizlarga boshlashguncha albatta siz allohni hamdi bilan bir hujjatdasiz ularni tashlab qo'yishingiz hatto ular urush boshlaguncha sizning foydangizga ularni zarariga ikkinchi hujjatdir deymiz. aliyun poili ali, ali mavsub ibn Sifat ibn muzob abi muzobin alay abi muzob abi tolibin mzb ilay jayshahu bu maf'ul afzoga fo atf qola fel poyli huva zamir aliga qatidi lotuu amir nahiy adaakum bu a, uning mavuli toqotil foil antum hatto harfi g'oya undan keyin a has bo'lib nasb o'qituvchilardan f tabsiiya inna kum ismi ala hujjatin jori majurur bu xabari bo'ladi bihamduillahi bu bihamdi jori majur hamda muzob allohmz bu jumla inshoiya voatf tarkukm bu izofa bo'lib turib mubtado iyaum tarkukumga maf'ul bo'ladi mastar fe'lni amalni qilyapti harfu g'oya nasb o'qitadi keyingisini anhas bo'lib yabida ukumbuham fel hum poili kum mavuli hujjatun uxro mavsub sifat bo'lib turib tarkukum mubtadoni xabari lakum joi majuralaym hamjma إذا كانت الحزيمة بإذن الله فلا تقتلوا مدبرا ولا تصيبوا مؤورا ولا تجهزوا على جريه ولا تهيجوا النساء بآذان وإن شتمنا أعراضكم وسببنا أمراءكم فإنهن ضعيفات القوى والأنفس والعقول أجر الله إذن بلن بولسا أرقى أجرب نقول و himoyasiz kishiga musibat yetkazmang jarohatli kishiga qayta zarba bermang va ayollarga aziyat bilan g'azab qilmang agar sizni obro'yingizni so'kishsa ham amrlaringizni haqorat qilishsa ham albatta ular quvvatlari nafslari aqllari zaif zotlardir fa tafsiliya izoh harpi shart kanat feli kansa hazimati uni ismi biiznillahi joni majrur muzob muzofilla fala taqiu bu jumlasi izoga javob fo javobiya dedik lo taqtilu nahi hozir antum poyli mudbiran maf'ul keyingi jumlalar ham atfmatib shu kabi fa tavsilia inna hurb mushabbah hunna ismi va ifavo izoa bo'lib turib buni xabari atfmati kelganlar

o'spirin aytdiki men sizni davlatingizda o'sayotgan sizni ne'matingizdan to'liq foydalanayotgan xizmatingizga umidvor rajoning o'g'li hasanman dedi bas ma'mun undan taajjub qildi va aytdiki hozir javoblikda yaxshilik qilish bilan aqllar fazilatlik bo'ladi bu bolani martabasidan yuqoriga ko'taring dedi daholafnbaytal divonim turibatf roa fe'la foli ma'munga qaytadi g'ulaman mafuli sag'iran bu mavsus sifat ala uzni jori turib habar muqaddam qolamun mubtadumahar bu jumla ham g'ulomonga sifat bo'ladi fo atf qola fel foi huva lahu jori majrur man istifhom anta mustafhom ham mubtado xabar qola fel poyli zamir huva ana mubtado annashiu xabari anna fi davlatika jori majrur muzof muzob ilay al taqollibu bu ham ya'na xabardan keyin xabar fi ni'matika jori majrur shunday al muammilu bu ham xabardan keyin xabar li xidmatiga majrur muzof jori ilay al hasanu ana shu noshiu xabardan badal al hasan mavsub ibnu sifat ibn muzob rajoan muzoin ilay o tafsiliya jbfe'l ma'muni foili minhu jori majur vov atf qola fe'l huva foili bil ehsani jori majjur fil badihati bu ham jori majjur tafozalat fe'l uquli foili irfau bu fe'li foil antum foili hazal g'ulama bu msifat bo'lib turib irfauga sifat avqazarmartaba martabatii muzofin ilay martabati mzob i muzofin ilay